Tarixdan bizga ma'lumki, sulolalar, xalqlar o'rtasidagi urushlarning son-sanog'i yo'q. Hali bu bizgacha yetib kelgan ma'lumotlardan bilganlarimiz xolos. Shunday urushlarning yaqin-yaqinlarda sodir bo'lgan eng yiriklarini biz 1-chi va 2-chi jahon urushi mavzusiyla tilga olamiz. Turfa olam, hozir sizga 1-chi jahon urushi to'g'risidagi siz bilgan va bilmagan faktlarni namoyish etadi. 1-chi jahon urushida 30 ta mamlakatdan 65 million erkak ishtirok etgan. Antanta ittifoqiga birlashgan davlatlardan 6 million askar, Uchlar ittifoqiga birlashgan mamlakatlardan esa 4 million askar mazkur qonli urushda qurbon bo'lgan. 1-chi jahon urushi davomida 35 milliondan ortiq harbiy va oddiy xalq jabrlangan. Shulardan 15 million kishi qurbonlar safini to'ldirgan bo'lsa, 20 million kishi turli darajada jarohatlangan. 1-chi jahon urushida qurbon bo'lganlarning 1dan 3 qismi eslab qoling, ispan grip xastaligidan vafot etgan. Ushbu urushda Angliya harbiylari 45 tonna portlovchi moddani Belgiyadagi Messin shahrida portlatishgani oqibatida hozirgi kunda dunyo hovuzi nomi bilan ataluvchi ko'l hosil bo'lgan. Uning chuqurligi esa 12 metrni tashkil etgan. 1-chi jahon urushi davrida itlardan pochtalyon sifatida 1-chi marta foydalanishgan. Ular bo'yniga ilingan kapsula ichidagi harbiy buyruqlarni frontning qoq markaziga yetkazib berishda asosiy va yagona aloqa vositasi sanalishgan. 1-chi jahon urushida eng yaxshi uchuvchi Rittmeister von Richthofen bo'lgan. U urush davomida eng ko'p 80 ta samolyotni urib tushirgan. 1-chi jahon urushi davrida ikki tomonlama maxfiy ayg'oqchi Margarita Zelle hisoblangan. Uning yana bir nomi Matahari bo'lib, ko'pchilik uni Galland raqsining raqqosasi deb bilishgan. 1917-yil fransuzlar bu ayolni aybini isbotlamagan bo'lsa ham qatl qilib yuborishgan. 1-chi jahon urushi tarixda mavjud bo'lgan Usmoniylar imperiyasi, Avstriya-Vengriya imperiyasi, Germaniya va Rossiya imperiyasi deya nomlanuvchi imperiyalarga barham bergan. Bosniya-Gersagovinadagi Sarayeva shahri hozir ham 1-chi jahon urushini boshlanishiga sabab bo'lgan shahar sifatida aybdor deb tilga olinadi. Negaki mazkur shaharda Franz Ferdinand o'ldirilgan va bu urushni boshlab bergan. Amerika Qo'shma Shtatlari 1-chi va 2-chi jahon urushida faqat foyda ko'rgan yagona mamlakat sanaladi. 1-chi jahon urushi so'ngida Amerika Qo'shma Shtatlari xuddi urushda ilgaridan qatnashib, katta qurbon bergan mamlakatday uyalmay 1917-yil 6-aprelda Germaniyaga qarshi urush ochib, urushga bezbetlarcha qo'shilgan.